Siz 140 000 so'mdan mana shunaqa tunuka fon qilgizgan bo'lardingizmi yokida arzon materialdan boshqa потолок qilgizgan bo'lardingizmi? Albatta, kommentariyada yozib qoldiring. Biz bu xizmatimizni Andijon viloyati Semashkada, xudo xohlasa, ichkari shapka, ko'cha shapka, darvozaxonalarni chiroyli qilib tunuka fon qilib berdik. To'g'rirog'i, yakuniga yetkazmoqdamiz. Xo'p, xonadoningizga agar tunuka fonimiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Layk bosib, bu videoda aynan uyga tunuka fon qilgizmoqchi bo'lganlarga jo'natib qo'ysanglar, juda ham yaxshi bo'ladi. Diqqat qilib turasizlar, 1 kvadrat tunukamizni bu xonadonimizga 140 000 so'mdan qilib beryapmiz. Ishlatgan materialimizning kvadratiga pul olinadi, joyning kvadratiga emas. Aytishimizning sababi, joy tekis holatdagi kvadratdan tunuka fon bukilishi, qayrilishini hisobiga ko'proq ketadi. Shuni inobatga olib, biz bilan bog'lansanglar, xudo xohlasa, kelishib olishimiz osonroq bo'ladi. Qadrdonlar, bizda yangilik: Sirdaryo, Jizzax, Samarqand bo'ylab ham, xudo xohlasa, filiallarimizni tashkillashtirdik. Asosan vodiy bo'ylab ishlar edik. Hammalaringga rahmat. Layk bosib, uyga tunuka fon qilgizmoqchilarga bu videolarimizni jo'natib qo'yish esdan chiqmadi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, rahmat.